Dasturni ta'lim mavzusi bilan davom ettiramiz. Kun.uz saytida Yangi bozor tumani xalq ta'limi bo'limi xatida 40 dan ortiq xato topildi degan sarlavhada material e'lon qilingandi. Fakt 24 dasturi ham ushbu mavzuga e'tibor qaratdi. İctimai tarmoqlarda tarqalgan mazkur xat tezkor surishtiruv natijasiga ko'ra Yangi bozor tumani xalq ta'limi bo'limiga tegishli bo'lib chiqdi. 40 dan ortiq imlo xatolari bo'lgan hujjat tumandagi 30 dan ziyod maktab direktorlariga jo'natilgan. O'zbek adabiy tilining amaldagi qoidalariga va normalariga xalq ta'limi xodimi nima uchun amal qilmadi? Bu savodsizlikmi yoki boshqa sabablari bormi? Yillar davomida mana shu kiril alifbosida ishlab kelayotgan latin grafikasida ishlashga unchalik e'tibor qilmagan. Ayniqsa keksa avlod vakillari, nafaqaga chiqib ishlab yurgan ustozlar, boshqalar bor. Mana shu jumladan mana shu xatoga yo'l qo'yishda asosiy bir urg'u berib turilgan Yangi bozor tuman xalq ta'limi bo'limida ham nafaqaga chiqqan metodist faoliyat ko'rsatadi faxriy ustoz. Lekin mana shu kiril alifbosidan latin grafikasiga o'tish jarayonida qilgan xatoliklari albatta bu yaxshi holat emas. Buni ochiq tan olish kerak. Latin grafikasini o'rganish uchun bir shug'ullanmagan mana shunday xodimlardan onda-sonda bo'lsa ham shunday xatoliklar uchrab turibdi. O'z ishiga sovuqqonlik oqibatida kelib chiqqan mazkur holat bo'yicha qanday chora ko'rildi? Bu holatni bartaraf qilish uchun keyingi tumanlarda boshqa yillarda takrorlanmasligi uchun biz chora-tadbirlar belgiladik. Xususan hozirgi paytda mana hozir Yangi bozor tumanida viloyat xalq ta'limi boshqarmasining ishchi guruhi ishlab turibdi. Tuman xalq ta'limi bo'limida ishlayotgan xodimlarning latin grafikasi bo'yicha savodxonligini o'rganish, ulardan diktant olish va ularning har biriga bugungi kunda juda zarur bo'lgan imlo qoidalari haqida kitobni taqdim qilib shu bo'yicha o'z ustida ishlab, bundan keyin bunday xatolarga yo'l qo'ymaslik choralari ko'rilyapti. O'ylaymizki, bu vaziyat nafaqat xalq ta'limi xodimlariga, balki barchamizga saboq bo'lishi lozim. Zero, o'zbek tilining asosiy imlo qoidalariga qat'iy amal qilish har bir xodimning vazifasidir.